Xabarovsk o'lkasida minglab odamlar sobiq gubernator Sergey Furgalning qamalishi bo'yicha yana norozilik aksiyasiga chiqishdi. Namoyishchilar shaharning markaziy ko'chasi bo'ylab yurib, o'lka administratsiyasi binosi oldida to'planishgan. Butun mamlakat Furgal bilan, ozodlik, birlashsak yengilmaymiz kabi shiorlar va butun Rossiyani harakatni qo'llab-quvvatlashga chaqiriqlar yangragan. Bu yerda ketma-ket 3-chi shanba kuni norozilik namoyishlari o'tkazilmoqda. Xabarovsk meriyasi bu safar 6,5 ming kishi to'planganini e'lon qildi. Aksiyalar kelishilmagan bo'lsa-da boshqa shaharlardan farqli ravishda namoyishchilarga politsiya qarshi chiqmagan. Furgal 9 iyul kuni qotillik uyushtirish ayblovi bilan qamalgan, ammo o'ziga qo'yilayotgan aybni tan olmayapti. 20 iyul kuni prezident Vladimir Putin Furgalni ishonchni oqlamagani uchun iste'foga chiqarib, Rossiya Liberal Demokratik partiyasi deputati Mikhail Dzhigtyarovni hudud rahbari vazifasini vaqtincha bajaruvchi etib tayinladi. U namoyishchilarning oldiga chiqishdan bosh tortib, ommaviy chiqishlarni tashkillashtirishda chet elliklarning aloqasi borligini aytgan.